Bo'stonli obyektga keldik. E'tibor berasizlar, shogirdlar lom bosishlarni tugatyapti уже. Nari tarafi yozgi навес qoldi, e'tibor beringlar. Zar devorlari shapkalarga dovur loy bosdik. Shapkaga qalin qilmadi, sababi shapka og'ir bo'lib ketadi, chunki chiqib turibdi 1,20, shuning uchun baland qilmadik. Bu yerda ozonxonamiz, Bo'stonli obyektimiz. Уже ilgari kuni boshladik. Zardevorlarni, zardevor ertaga, xudo xohlasa, yakuniga yetamiz. 4 kunda 150 kvadrat loya, 2,5 mingta zardevorni tugatyapmiz. 4 kishi, mana to'rtta bola. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, xudo xohlasa. Andijon shahar, Andijon viloyati bo'ylab bitirib, chiroyli holatda, kelishilgan holatda bitirib beramiz. Shunaqangi gaplar.